Hammaga assalomu alaykum. YouTube chorva ishqibozlar hamda Baraka savdoning ashaddiy obunachilari va kuzatuvchilar. Mana bugun biz Farg'ona viloyat Uchko'prik tumani Uchko'prik muqimiy chorva bozoridamiz. Qo'ldan kelgancha narxlar bilan yoritib beramiz. Sanalarimiz 2026-yil 7 mart, hafta kuniga, shanba kuni bo'lib o'tadigan chorva bozoridamiz. Bittadan laykni bosib, obuna tugmachalarini bosib qo'yasizlar. Qo'ldan kelgancha narxlari bilan yoritib beramiz. Mana bozorda buqalar serob emas, kam chiqqan. Oldingiga nisbatan kam. Hadi bismillahirrohmanirrohim degan holatda o'z ishimizni boshladik. Bunda qadrli kuzatuvchilar, Hoji tog'amizdan sadosi bo'lyapti. Mana shu savdo bo'lyapti. So'm Akabek. 100 ming so'm kam 15 million so'm savdo. 100 ming kam 15 million, 14 million 900 ming so'm savdosi bo'lyapti. Hurmatli kuzatuvchilar, mana shu. Hoji tog'amizdan savdosi bo'lyapti, mana shu. Novvosimiz. Barakasini bersin. Mana shu buqalarimizni 14 million so'mdan deyishyapti. 28 million so'm kami bor deyishyapti. Mana shu ikkovi. 14 million so'mdan kami bor deyishyapti ekan, ko'rib xabar berasizlar. O'zimizni местный jaydari buqalar. Bo'ylari 1,5 plyus 1,10 atrofida. Ha, buqalar. Ko'rib baho beraverasizlar. Soniga 2 bosh. Tog'a, nomer aytib qo'ying. Aytdim hozir. Hey, boshqa kanalda u. 91lik. 91lik. 147 72 17. 147 72 17. 17 ga aloqa chiqarasizlar, hurmatli kuzatuvchilar, mana. Mana shu buqalarga. Assalomu alaykum. Buni nechi pul deyapsiz narxini? 18 deyapmiz. Bozor nechi pul qildi? Bozor nechi pul qildi? 16 qilyapti. 18 million so'm deyishyapti, 16 million so'm savdosi bo'lyapti ekan. Hurmatli kuzatuvchilar, mana shu. Mana shu buqalar. Ha, ko'rib olib berasizlar. Bo'ylari 1,10. Minus minusi bor. Nomer aytib qo'yaylik, tog'a. 90lik. 90lik. 16 qilyapti. 16. 055 89 85. 89 85 ga aloqa chiqarasizlar, kuzatuvchilar, mana shu Erkinjon aka, Erkinjon akamizni buqasi ekan, aloqa chiqarasizlar. Aloqaga chiqinglar, men sotaman. Mana shu olag'ora novvoslarimiz 12 million 500 ming so'mdan kam bor deyishyapti ekan. Mana. Buqalarimiz 12 million 500 ming so'mdan deyishyapti. O'zimiz 93lik 047 90 47 ga aloqa chiqarasizlar. Mana shu buqalar uchun. O'zimizni messenjerda buqalar. Ko'rib baho beraverasizlar. Ha, Jahon. 12 million so'mdan kam bor ekan. Ha. 12 million so'mdan kam bor deyishyapti ekan, mana shular. Shogird nomerni aytay. 12 million so'm. Bunisini 13 million so'm deyishyapti ekan. 91lik 150 29 90 93 ekan, aloqa chiqarasizlar mana. 23,5 million savdosi bo'lyapti ekan. Mana shu ikkalasi. Realniy savdolari juda. Savdolar bo'lib turibdi. Savdolar ham bo'lib turibdi, hurmatli kuzatuvchilar. Mana shu buqalarchi yetgan nomerga aloqa chiqarasizlar, hurmatli kuzatuvchilar, mana. Mana shu buqalarchi. Buni nechi pul deyapsizlar? 14 kam bor deyapti. 12,5. 14 million so'm. 14 million so'm kam bor deyishyapti ekan, 12,5 million savdosi bo'lyapti ekan. O'zimizni местный jaylari qo'y. Bir bosh soniga ko'rib olib beraverasizlar. Savdosi bo'lyapti ekan. Mana shu. Real. Realniy savdosi bo'ldi haligida. Barakasini bersin. Mana navbatdagi qo'lon. Soniga 12 bosh ekan polvonlardan. Jamshidbek chiroyli. Mana ko'rib olib beraverasizlar. Jamshidbek egamizni buqalarni. Soniga 12 bosh ekan. Qanchadan? Munchadan munchagacha ishqibozlik 15,5 million so'm. 15 million 500 ming so'mdan o'tib ham berar ekan. Quyuq suvi 15 million 500 ming so'mdan o'tib berar ekan. 88lik 977 977 04 raqamiga 10 04 ga aloqa chiqarasizlar. Mana shu buqalarchi. O'ta soniga 15 bosh. Mana 15 million 500 ming so'mdan. Soniga necha bosh edi? 12 bosh. 12 bosh ekan. 500 so'mdan kami ham bor. 15 million 500 ming so'mdan kami ham bor deyishyapti ekan. Mana yetilgan nomerlarga aloqa chiqarasizlar, vodiy bo'ylab dastavkalarini qilib beradi. Mana bu qola barakasi bersin. Necha pul bo'ldi bu aka? Sotamiz. Necha pul deyapsiz? 17 kam. 17 million so'm. Bozor necha pul qildi? So'ramasin. 16 million o'tib berasizmi? 17 million so'm deyishyapti ekan, 16 million so'mga ozgina o'tib ber deyishyapti ekan. O'ta sifat ekan lekin. Kuzatuvchilarni sifat ekan. Sifatchi. Nomer aytib qo'yamizmi? Nomer aytib qo'yamizmi aka? 91lik. 91lik 741 02 79. 741 02 79 ga aloqa chiqarasizlar. Hurmatli kuzatuvchilar, mana shu muqamiz uchun olaqaro muqam. Barakasini bersin. Mana kuzatuvchilar navbatdagi novvoschalar mana. Yosh buqalar mana ko'rib beraverasiz. Soniga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bosh ekan. Aka, necha puldan deyapsizlar? 12 milliondan 14 milliongacha. 12 million so'mdan 14 million so'm. 12liklari vanadi. Ha. 12 million so'mdan 14 million so'mgacha ekan. Ko'rib baho beraverasizlar. Bular lashimiga olaman deganga necha puldan berasiz? Rashmiga olaman deganga 13 dan bersin, ol. 13 million so'mdan berasizlar, ketaveradi. Vodiy bo'ylab dastavkalarni qilib berasiz? Beramiz. Nomer aytib qo'yak. 90lik 90lik 443 443 41 09. 41 09 ga aloqa chiqarasizlar. Hurmatli kuzatuvchilar, mana shu yosh buqalarga. Baraka savdo. Ha, buqalar. Barakasini bersin unda. Qiziqqanlar aloqa chiqarasizlar. 35 million so'mga berishmayapti hali. Mana shu buqamizni. Qancha bo'ldi? Aka. 18 million so'mdan qaytibdi. 91lik 200 65 86 raqamiga aloqa 65 86 ga aloqa chiqarasan. Mana shu buqa uchun barakasini bersin. Mana Greyfort buqa. 26 million so'm kam bor deyishyapti. Ha, mana shu buqamiz. 24,5 million so'm savdosi bo'libdi. 95lik 696 30 20 ga aloqa chiqarasizlar. Hurmatli kuzatuvchilar, mana shu Greyfort buqamiz uchun barakasini bersin, kelishtirib beradi. Mana sigirlar. Ina bola. Ina bola. Ikkinchisi. Ina bola. Yo'q, Bolasi. bolasi majummi? Ikkalasi ham bolasi nojin ekan. Munosib bo'g'oz. Suti bormi? Nechta? 4ta 5ta suti bor ekan. Nechta? Bu ham shunaqa. Narxi qanchadan? Juppini 45 million so'm savdosi bo'libdi. Bunisi 6 oylik. Buni 6 oylik bo'g'oz. Bunisi 45 million so'mga 4 ta mol. Yaqinda 5 ta bo'ladi. Mana shu to'g'risi. Mana. Bolalari xunoji ekanlari ham, yani sifat ekan bolalari ham o'zi ham. Kuzatuvchilar. Mana. 4-5 ta. To'rtta beshta suti bor ekan. Mana. Nomer aytamiz. 99lik. 494. 494. 24 04. 24 04 ga aloqa chiqarsizlar, kelishtirib beradi. Bozoringiz bersin, barakasini bersin. Aloqa chiqarsa bemalol bog'dodlik ekanmizda. Unda, qadrli kuzatuvchilar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Bozorda buqalar o'ta kam chiqibdi akalar. Shunga borlarni bitta bitta qo'ldan kelgancha sifatlilarini yoritib berdik. Bittadan laykni bosib, obuna tugmachilarni bosib qo'ya olasizlar. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumani, Uchko'prik muqimiy chorva bozorida bo'ldik. Sanalarimiz 2026-yil 7-mart, hafta kuniga shanba kuni bo'lib o'tadigan chorva bozor. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Layk bosish esdan chiqmasin. Obunalar bosib, qo'llab-quvvatlab, поддержка da bo'lib turaverasizlar.